Ham boshlaymiz. Matbuot anjumanining birinchi mehmonimiz Nasaf jamoasining bosh murabbiyi Ruzukullaga Berdiyev. Avvalambor o'yin haqida aytib bersangiz. Rahmat. O'yin juda ham og'ir bo'ldi. G'alaba osonlikcha erishmadik, chunki bunga Surxon jamoasining sabab. Yaxshiligi, kuchliligi, futbol o'ynashi, o'yinni yaxshi tashkil qilishi har bir jamoaga faqat bizga emas, bilasizlar, qiyinchilik tug'diradi. O'sha uchun g'alaba bugun osonlikcha erishmadi. Tarkibda bugun o'zgarishlar qildik, o'yinimiz sxemasida ham o'zgarishlar qildik. Bu qaysidir ma'noda oqladi-yu, lekin jamoamiz oxirga kelib 2-0 dan keyin ko'proq hisobda ushlashga o'ynab, ba'zi vaziyatlar yaratishga imkoniyat berdik hisobxonga. Bundan unumli foydalandik. Asosiy oxirigacha e'tibor yo'qotmay g'alabani saqlashga harakat qildik, buni uddaladik. Savollaringiz? Yo'q, fikringizga endi qo'shilmayman. Ikkita sxemada ham biz o'ynardik. Oldin ham bu sxemada ko'p o'ynaganmiz. Oxirgi paytlarda 3-ta sxema, 3-ta sentral zashetnik bilan o'ynayotganimizga bunga sabablari bor. Birinchidan, jamoamizda 4-ta O'zbekistonning eng yaxshi markaziy himoyachilari bor. O'sha uchun biz ulardan unumli foydalanish uchun bu sxemaga ko'proq o'tgan edik. Qanot himoyachilar, qanot yarim himoyachilarimiz kam bo'lgani uchun bu sxemaga o'tgan edik. Bu sxemamiz ham o'sha 3-ta 5 himoyachi bilan o'ynashimiz ham kecha Paxtakor bilan bu naf berdi. O'sha uchun ikkalasidan ham foydalanamiz. Bugun faqat sxemada emas, ba'zi bir o'yinchilarimizga imkoniyat berganimiz ham o'yinimizda o'sha yaxshi chiqqaniga bir dalolatdir. Bugun to'pni nazorati ham ba'zi vaziyatlarda yaxshi bo'ldi. Qarshi hujumlarda yaxshi chiqdik, o'sha kombinatsion hujumlarimiz ham bo'ldi. O'sha uchun ikki sxemada ham foydalanamiz. Chunki qo'limizdagi bor o'yinchilardan foydalanishimiz kerak. Agar sizning qo'lingizda Aliqulov, Alibek Davronov, Umar Ishmurodov, G'aybullayev bo'lsa, o'ylab qolasiz kimni o'tkizdirsam ekan. O'sha uchun agar ikkita sentralni bilan o'ynasam, men ikkitasini o'tkizishim kerak bo'ladi. O'sha uchun bu sxemaga o'tgan edik, biz almashtirib o'ynayveramiz. Hamiyatlar? Mana shu sxemada so'nggi yillarda kelib ko'p jamoalar o'ynamoqda. Aynan bu narsa o'zbek futboli tendensiyasi, ya'ni sxemasi o'zgargani anglatadi. Ikkinchi fikringiz juda ham to'g'ri. Men o'tgan safar ham shu gapni gapirgan edim. Ko'p jamoalar o'sha natijani birinchi o'ringa qo'yib qo'ydi. Daje 4-ta himoyachi bilan o'ynaganda ham qanot yarim himoyachilar himoyaga yordam berganda 6-talab himoyalanishga to'g'ri keladi. Ba'zi bir o'yinlarda bizga qarshi bundan ham ko'proq himoyachi bo'lib himoyalanyapti. O'sha uchun bu o'sha tendensiyaga aylanib qoldi. Natija bergani uchun ko'p jamoalar o'sha himoyaviy taktikani tanlashyapti. Buni jahon chempionatida ham ko'rishdi. Ko'p jamoalar, daje chempion bo'lgan Argentina ham ko'proq pozitsion himoyalanib qarshi hujumlarda o'ynadi. Fransiyada ham bu kuzatildi. O'sha uchun bu narsa o'sha futbolga tendensiya bo'lib yangilik bo'lib kirib kelyapti. Savollaringiz? Umid Ergashev yaxshi o'ynagani uchun Abduvaqt o'ynadi. Charles kelgandan so'ng bilmadim, menga raqobat borligini his qildimmi. Yana o'sha o'zini oldinga berib, o'sha hujumlarga kirib, agressiv o'ynashni boshladi. Bu Charles jamoaga moslashish jarayonida foydalanib, u o'zini ko'rsatmoqdan yoki haqiqatda ham raqobat natijasi bu narsa yuzaga keldi. Raqobatni borligi yaxshi ekan. Jamoangiz agar ko'pchilik o'yinchi bo'lsa, ba'zi rotatsiya qilib turasiz. Bu o'yinlar juda ko'p bo'lganda juda ham as qotarkan. Buni kecha ko'rdinglar, bugun 6 kishiga kechagi o'yindan farqliroq bugun sostavimizni tanladik. Bu ham qaysidir ma'noda bizga yengillik tug'diradi. Chavis kelgani endi bilasizlar, uni biz katta umidlar bilan taklif qilgan edik, o'sha raqobat ham bo'lsin deb jamoamiz hujumida samaraliroq bo'lish. Uni jarayoni, o'sha kirish jarayoni ham ancha kechigapti, jarohat ham hozir ozgina yengil jarohati bor, o'sha uchun biz o'yinlarga jalb qilmayapmiz. Raqobatda bo'lgani yaxshi, lekin baribir hujumchilardan biz ko'proq samarali o'yin gollarini kutib qolamiz. Limadan ham shuni ko'p talab qilamiz. O'tgan safar aytdim, Lima ko'proq bosimga yaxshi harakat qiladi-yu, lekin baribir jamoani o'yinni yakunlashda, hujumlarni yakunlashda hujumchi juda ham zarur bizga.
savollaringiz bo'lmasa birinchi bo'limni ham yakunlaymiz. Sizga rahmat. G'alabani tabriklaymiz.